Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana Metal Master Jasur jamoasi navbatdagi loy apparatimizni qisqacha video обзор qilib o'tamiz. Mana bu apparatimiz 12 talik. Razmerlariga kelsak, 30 ga 35, подъем 10. Mexanik ishlaydi. Главный si, hech qanaqa tok, электричество, gaz shart emas. Juda qulay ishlatishga, mana bir qo'l bilan bemalol yurgizib, ko'tarib, tushirib, har taraflama qulay bu apparatni ishlatish. Bu apparat, bunaqa biznes boshlash uchun katta mablag' ham shart emas. Bitta apparat olindi, ozroq joy tekislab, masalan, joyingizga qarab 5 sotikmi, 10 sotikmi, 20 sotikmi, 30 sotikmi, 40 sotikmi, joy tekislab olib, bemalol bir 5-6 mashina turpoq to'kib, ishni boshlab ketaversa bo'ladi. Birinchi zakazni o'zidan bu apparatni puli chiqib ketadi. Katta mablag' shart emas, главный si. Mana shunaqa katta kamerani ballonlar bilan jihozlangan, чтобы notekis joylarga ham bemalol yurgazib, g'isht qo'yib ketaversa bo'ladi. Apparatimiz Surxondaryo viloyatiga yasab berildi. Bu apparat mijozimiz talab va istaklariga binoan 30 ga 35, подъем 10, qalin нержавейка bilan qoplangan. Bir vaqtni o'zida 12 ta g'isht chiqaradi. Bir kunga 3 kishi или 4 kishi bemalol 4 mingtagacha g'isht chiqarsa bo'ladi 12 talik bilan. Hozirgi kunda 12 talik 35 ga 30, 30 ga 40 g'ishtlarni narxi 2700, 2800 so'mdan bo'lyapti. Shuni 400 so'mni расход ga olib tashlasak ham, 2400 so'mni sof daromad deb desak ham, shuni 4 mingtaga emas, 3 mingtaga ko'paytirgan taqdirimizda ham, mingtasi mayli, shu 3 mingta chiqardi desak ham, 7 million 200 ming so'm bo'ladi bir kunlik sof foyda. Bu расход lardan tashqari. 2800 dan olib tashlaganimizga, mana o'zlari kara-kara qilishlari mumkin. 400 so'm расход olib tashlaylik, 2400 so'm qolyapti. Endi 2400 ni 3000 ga ko'paytiramiz. Shunda 7 million 200 ming so'm degani. Shuni bir oyga ko'paytirsak, mayli, bir oyga ham emas, shuni 20 kunga ko'paytirgan taqdirimizga ham, 10 kunga 72 million, 20 kunga 144 million bo'lyapti. Bu чисто 20 kunlik. Bu degani 2 kun ish, bir kun dam, 2 kun ish, bir kun dam degan taqdirda ham 140, 142 million, 144 million bo'lyapti. Shu Amerikaga ham, Rossiyaga ham, Koreyaga ham ishlab yurganlar shu shuncha ishlayapti, shu ishlamayapti. Зато odam oilasini oldiga, o'zini yurtiga baribir musofirchilik ham qiyin. Hozirgi kunda вообще boyagidek dokument, aqdan buyoqqa qochib ishlash to'g'risi qiyin bo'lib qoldi. Shunga masalan, endi mana shunaqa stanokdan bitta olib, bemalol bir joyda tekshirib olib, bir komanda tuzib olib, 2 kishi yo 3 kishi или 4 kishimi bemalol mana shunaqa xom g'isht qo'yib sotib, или klientlar, nima edi, uyni egalarini joyiga olib borib ham qo'ysa bo'ladi demoqchiman. Или o'zlariz bir joyda to'g'irlab olib, turpoq to'kib, уже startni boshlab ketaversa bo'ladi. Birinchi zakazni o'zidan bu apparat чисто sof foydaga qoladi. Kimda kim mana shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Metal Master YouTube, Instagram, Telegram kanal nomini Metal Master Jasur, nomerimiz 97 141 89 99. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati, Shahrisabz tumani.